barchaq qitta kovun degen bu balo jahon bo'ylab aralar dardga chalindi dunyo oqtalli qoralar yuraklarni ezadi bolajonlar nolasi koronaga chalindi otasi va onasi masofa saqlang desa juda yaqin yurdingiz 2 metr qayoqda quchoqlashib turdingiz tartib qoidaga boqmay yurding niqobni toqmay necha manman deganlar boshi osmon bo'lganlar yetolmay bir nafasga kirdi taxta qafasga shu dardga men ham botdim uzoq yurolturolmay yotdim bir oyga ancha ozdim she'rni kuygandan yozdim kovid deydilar buni emas do'stlar tarona asra xalqim o'zingni juda xavfli korona duoga ochinglar qo'l alloh sizga bersin yo'l farzandlaringiz cho'zib bo'y hamma uyga bo'lsin to'y bo'lmang hech kimdan judo asrasin sizni xudo deya